Qadamlar dunyoning olis manzillarini ko'zlaydi. Odamlar tushgan nigohlardan o'zligin izlaydi. Beshafqat roviy hamon o'sha so'zni takror so'zlaydi. Dunyo bizdan o'tar, bizlar dunyodan. Qolgusidir bizdan muruvvat, shafqat. Ona allasining xush navosidan, vatan farzandining sadoqatidan, umr yo'llarining nihoyasidan go'zal mehr qolur, muhabbat qolur. Ezgulikka yo'g'rilgan yuraklardan, saodatga chorlovchi tilaklardan, vatani uchun joni halaklardan bugun mehr yog'ur, muhabbat yog'ur. Kelajak avlodning yurtga hurmati, ajdodlarning bizga ezgu hikmati, inson saodati, Alloh rahmati, faqat mehr sabab, muhabbat sabab. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Biz har bir ishimizni mehribon va rahimli Alloh nomi bilan, ya'ni bismillahir rohmanir rohim deb boshlaymiz. Alloh taolo 99 ismidan Rahmon va Rahim ismlarini har yumush oldidan Alloh ismiga qo'shib yod etishni mu'minlarga amr etdi. Ushbu ikki ismning ma'no jihatdan o'zagi rahmatdir. Rahmat mehr shafqat qilish, yaxshilikni istash demakdir. Barcha yaratilgan narsalarga rahimli va mehribon, ularning hammasiga ne'mat beruvchi zot bandalariga ham mehribon, shafqatli bo'lishni amr etdi. Odamzod aslida tarqoq, faqatgina uni mehr tutib turadi, deydilar donolar. Rost gap. Ko'zlar ko'zlardan mehr oladi. Ko'ngil ko'ngillardan suv ichadi. E'tiqod mustahkamligi yo'lida ruknidagi ko'rsatuvimizning bugungi mavzusi ham Islom mehr-shafqat dinidir, deya nomlanadi. Ko'rsatuvimizda barchalarimiz uchun kerakli hamda qiziqarli bo'lgan ma'lumotlarni taqdim etishni niyat qilganmiz. Dasturimiz orqali yurtimizning taniqli ahli ilm ulamolari, mutaxassislari va O'zbekiston Xalqaro Islom Akademiyasining faol talabalarining suhbatlaridan bahramand bo'lamiz. Islom dinini sof holatda xalqimizga yetkazishda beminnat xizmat qilayotgan domlalarimizdan birlari, sevimli ustozimiz, O'zbekiston musulmonlari idorasi raisining birinchi o'rinbosari Xomidjon domla Ismatbekovni taklif etganmiz. Assalomu alaykum ustoz, studiyamizda siz bilan salam. Bugun ko'rishib turganimizdan benihoya mamnunmiz. Xush kelibsiz. Xushvaqt bo'ling. Rahmat. Ustoz, suhbatga kirishishlikdan avval hamkasblarimiz tomonidan ayni bugungi mehr shafqat mavzusi borasida tayyorlangan bir tahlil lavha bor. Shuni birgalikda tomosha qilsak-da, keyin suhbatimizni boshlasak. Yaxshi. Islom dini insonlarni o'zaro rahm-shafqatli bo'lishga buyuradi. Payg'ambarimiz alayhi salom muborak hadisi shariflarida bir-birlaringizga birodar bo'lmaguningizcha mu'min bo'lmaysizlar. Mu'min bo'lmaguningizcha jannatga kira olmaysizlar, deya marhamat qilganlar. U zot sallallohu alayhi va sallamning ushbu ta'limlari bizlarga o'zaro mehr-muruvvatli bo'lishga, insonlarga yaxshi muomala qilishga chorlaydi. Umr kelib ketish orasi ekan. Bu qisqa muddat ichida har kim o'zidan nimanidir qoldirishga harakat qiladi. Kimdir bog' yaratadi, kimdir binolar quradi. Lekin olamda qoladigan eng yaxshi muhtasham imorat ko'ngillarga qurilganidir. Mo'min kishining saodat binosi peshtoqlari shafqatdan, ostonasi sahovatdan, ustunlari muruvvatdan bunyod bo'ladi. Dunyo ezguliklar bilan zinatlansa, insonlar mehr-shafqatdan izzat topadi. Alloh taolo Muhammad sallallohu alayhi va sallamni insoniyat uchun mukammal va barkamol din, Islom bilan yubordi. Oysha onamizdan u kishining xulqlari haqida so'rashganda, xulqlari Qur'on edi, deb javob berganlar. Ya'ni Muhammad alayhissalom Qur'ondagi oliy xulqlar bilan xulqlanganlar. Barcha yaxshi odob axloqni o'zlariga singdirganlar.
Bu haqda Payg'ambarimiz alayhissalomning o'zlari "Men yaxshi xulqlarni batamom qilish uchun yuborilganman" deganlar. Alloh taolo oxirgi payg'ambari Muhammad sallallohu alayhi va sallamni rahmat payg'ambari qilib yuborgan. Qur'oni Karimda "Ey Muhammad, biz sizni butun olamlarga ayni rahmat qilib yuborganmiz" degan. Mehr shafqatli bo'lish uchun mol-u dunyoga ega bo'lish, dabdaba bilan to'y qilib elga osh berish ham shart emas. Shafqat tuyg'usining o'zi qiymati oliy. Kundalik turmushimizda ota-onaga ehtirom ko'rsatish, ahli oilasini e'zozlash, qarindoshlar bilan yaxshi aloqada bo'lib, qo'shnini hurmatlash, muhtojlarga oz bo'lsa-da ko'mak berish, mashaqqatda insonlarga dalda bo'lish, umuman qayg'urish hissining mavjudligi aynan Allohning rahmatidandir. Qadrli tomoshabinlar, Ziyo media markazi ijodkorlari tomonidan tayyorlangan Islom mehr-shafqat dini mavzusidagi ko'rsatuvni tomosha qilmoqdasiz. Hozirgina yuqorida talabamiz tomonidan Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamning butun olamga ayni rahmat qilib yuborilganliklari haqidagi oyati karima, ya'ni Qur'oni Karimning Anbiyo surasi 107 oyati zikr etib o'tildi. Ustoz, mana shu oyati karimaning ma'no mazmuni, mohiyati bilan suhbatimiz avvalida kirish qilib, uni tushuntirib, sharhlab, izohlab bersangiz bizga. Marhamat. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi robbil alamin va salatu vassalamu ala rasulihi Muhammad va ala alihi va sahbihi ajma'in. Anbiyo surasining 107 oyatida Alloh taolo marhamat qilgan: Astaezu billah وَمَا أَرْسَلْنَاكَ إِلَّا رَحْمَةً لِلْعَالَمِينَ. Ey Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem, biz sizni bütün alemlerge rahmet olarak yuborganmiz deydi. Yani bu yerde Allah Teala fakat ve fakat Peygamber aleyhissalatu vesselam rahmet elçisi bulup bütün alemlerge fakat yaxshilik, Allah'ın rahmetini alıp kelgan zat ekanliklarini Allah bu ayette bayan qilyapti. Biz bilemiz ki rahmet bu Allah'ın güzel sıfatlarından biri. Rahman, Rahim degen güzel sıfatlarını asli ham şu rahmet. Allah Teala bütün alemlerge özünü rahmetini nazil kigen. Bu rahmetiden nafakat insaniyet, bütün varlık, hayvanatu, cemadat, hammesi bahremend. Hadislerde eytiladi Allah Subhanahu ve Teala özünü rahmetini 100 bo'lakka bo'ldi. Ana shu 100 bo'lagidan bir bo'lagini butun olamlarga sochib yubordi. Qolgan 99 bo'lagini o'zida saqlab qoldi. Ana shu bir bo'lak rahim shafqatidan butun borliq bahramand, bir-biriga rahim shafqat ko'rsatadi. Hattoki bir tuya ham o'zining botalog'ini bosib olmaslik uchun oyog'ini ko'tarib turishligi ham o'sha rahmatdandir deganlar. Qarang, biz atrofimizdagi ko'rayotgan hamma kimki bir-biriga rahim shafqat qilyapti, bu hammasi Allohning rahmatidan. Ana shu rahmatini bir mujassam, bir inson shaklida, bir jism shaklida Alloh taolo payg'ambarimizni keltirdi. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallamni siyratlari, u kishini butun hayotlari mana shu rahmat bilan yo'g'rilgan edi. U kishi mana shu Allohning rahmatini o'zlarida namoyon qilardilar. Hech bir atroflaridagi biror bir narsa borki, payg'ambar alayhi salatu vasallamni shu marhamatlardan bebahra qolgan bo'lsa. Hattoki mana shu oyatni tafsirida mufassillar aytadiki, butun olamlarga payg'ambarimizni rahmat qilib yuborishlaridan hatto Allohni inkor qiladigan kofirlar ham bahramand. Qanday qilib? Qarang, payg'ambar alayhi salatu vasallamni kelishliklari butun olamlarga kelishliklarini o'zida o'sha davrdagi payg'ambar alayhi salatu vasallamga, u kishining keltirgan dinlariga, u kishini yuborgan Allohga dushman bo'lgan mushriklar ham shu rahmatdan bahramand ekanliklarini o'zlari bilmaganlar. Qanday qilib? Alloh taolo Qur'oni Karimda payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallam
o'z qavmlarini dinga da'vat qilgan vaqtlarida ulardan yetgan ozorlar, qancha-qancha ozor yetdi. Masxara qilishdi, tahqirlashdi, urishdi, hattoki o'ldirishgacha borishdi. Toshboron qilib butun boshlaridan tovonlarigacha qonga belandilar. Mana shunchalik azob-uqubat yetayotgan vaqtida payg'ambar alayhi salatu vasallam xavotir qilardilar, o'zlaridan emas. Payg'ambar alayhi salam shu o'zlariga dushmanlik qilayotgan qavmlarga rahmlari kelardi. Qaysi ma'nodaki bular bu ishlarni bilmayaptilar. Iymon keltirmaganlari uchun, tasdiqlamaganlari uchun qilyaptilar. Aslida buni bilganlarida bunday qilmasdilar. Lekin shu bilmay qilayotgan Allohni payg'ambari, payg'ambar bo'lganda ham butun payg'ambarlarning sayyidi, oxir zamon payg'ambari, Allohni habibi bo'lgan zotga qo'l ko'tarayotgan ummatga Allohni azobi kelishi haqida. Chunki Qur'oni Karimni ko'plab oyatlarida o'tgan payg'ambarlarning tarixi keltiriladi. O'sha payg'ambarlarga iymon keltirmagan, payg'ambarlarga dushmanlik qilganlarga Alloh balo yuborgan. Nuh alayhissalom davrida to'fon yubordi, butun yer yuzini suv bosdi. To'g'rimi? Boshqa-boshqa payg'ambarlar qaysi birlarini yer yutdi, qaysi birlariga osmondan chaqmoq tushdi, tosh yog'ildi, qattiq shamol bilan, dovul bilan halok qilindi. Sababi nima edi? O'sha payg'ambarlarga dushmanlik qilgan, payg'ambarlarga qarshi borganlarga Allohning shunaqa balosi kelishligi haqida. Payg'ambar alayhissalom shundan qo'rqardilar. Hozir menga bular shu qilayotgan qilmishlariga Alloh bir azob yuborib, bularni balo bilan jazolamasaydi deb qo'rqib turardilar. Shunda Alloh taolo bir oyat nozil qildiki, astag'fir billah. Va ma kana Allohu li yu'azzibahum va anta fihim. Ey Muhammad sallallohu alayhi va sallam, siz modomiki hayot ekansiz, sizga bu dushmanlik qilayotgan qavmlarga sizni hurmatingizdan men balo yubormayman dedi. Ularning ichida bo'lib tursalar, o'shalarning ichida bo'lib turib, Alloh rahmat yuborganda, payg'ambari, rahmat payg'ambari yashab turgan joyda qanday Allohning azobi kelishi mumkin? O'sha payg'ambarining rahmat qilib yuborilganligini soyasi ostida Allohning dushmanlari, payg'ambarning dushmanlari bo'lgan o'sha qavm qanchalik dushmanchilik qilib tursa ham, Alloh taolo payg'ambarni hurmatidan ularga azob yubormasligi haqidagi oyatni nozil qilib, Rasulullohni xotirjam qildi. Rasulullohni xotirjam qildi. Ya'ni aytilmoqchiki, o'sha payg'ambar alayhi salatu va salomiga rahmat qilib yuborganliklaridan o'sha kofirlar ham bahramand bo'ldiki, ularga bu dunyoda ommaviy baloni Alloh yubormadi. O'zlarini iymon e'tiqodlariga qarab Alloh taolo ularga oxiratga qoldirdi jazoni. Jabroil alayhi salom farishtalardan eng ulug'lari, demak vahiy farishtasi, payg'ambar alayhi salatu va salomga va boshqa payg'ambarlarga Allohning vahiysini olib kelgan zot. Payg'ambar alayhissalom Jabroil alayhissalomdan so'radilar. Ey Jabroil, Alloh meni butun olamlarga rahmat qilib yubordim seni deb aytayapti. O'sha rahmatdan sizga ham nasibingiz bormi? Qarang, chunki olamlar deganda farishtalar olami ham kirib ketadida. Rasululloh so'radilar, menga aytingchi, sizni ham qay darajada bu men rahmat qilib yuborgan o'sha rahmatdan nasibangiz bor deganda Jabroil alayhissalom aytdilarki, to sizni payg'ambar bo'lib kelmaguningizcha va sizga nozil qilgan oyatlardan Alloh taolo men haqimda bu amin, ishonchlik deb meni maqtagan haqidagi oyat nozil bo'lmaguncha men o'zimni oqibatimdan xavotirda edim. Xotirjam emasdim. Xotirjam emas edim. Meni oq, chunki o'sha farishta ham oqibatim nima bo'lar ekan deb xavfda bo'lar ekan. Ana sizga Alloh taolo Qur'on nozil qildi va Qur'onida meni maqtadi. Vi quvvatin inda zil arsh makin muto'in thumma amin dedi. Shunday bir itoatgo'y, shunday bir farishtaki u amin, xotirjam, ishonchlik deb meni maqtadimi? Demak, meni oqibatim xayrli bo'lar ekan deb siz tufayli men xotirjamlikka keldim. Mana shu rahmatingizdan menga shu nasiba tegdi deganlar. Demak, payg'ambar alayhisolatu vasallamni butun olamlarga Alloh rahmat qilib yuborganda hech bir istisnosiz hammaga bu rahmatlari, demak, barobar tegar ekan. Albatta, biz ummat Muhammadiyya, mu'min musulmonlar payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallamdan
bu kişiye iman keltirişlikimiz bilen, bu kişinin sünnetlerine ergeçlik bilen, kanca kanca şereflerine müşerref olamız. Ve fakat bu dünyada, ahirette Peygamber aleyhissalatu vesselam biz ümmetlerine hatta ki şefaatini hazırlayıp koydum dediler. Eytediler ki, ötken hemme peygamberlerine Allah Teala bitti hal kılıvçı duanı bergen. Bitti dua bergen bu hal kılıvçı dua. Ötken peygamberler hammaları şu bir hal kılıvçı duanı işletkenler. İşletken de hem öz kavimlerine, bayagideki iman kiltirmegen, düşmanlık digen kavimlerine duayı bat kılıp işletkenler. Allah Teala'dan ularga şu dünyanın özü de azab yubarışını sorab duakı geller. Ben o şu duanı kılmadım. Ben bu duanı ahiretke alıp koyamayan. Ahirette ümmetimin içi de en ağır günah kılgen, katta katta günahlarını kılıp dozakke kirişlikke müstahik bugün ümmetlerimini dozaktan çıkarış için Allah Teala'dan şefaat sorab o şu duanı işletemem de geller. Karın, Peygamber aleyhissalatu vesselamın şefkatleri, mihrleri, rahmetleri ümmetlerine ne kadar? Birer bir ümmetlere eğer dozakta kalsa, onge razı olmayan haleti türediler. Hmm. Allah Teala Kur'an'da itedi. Estaizu billah. لَقَدْ جَاءَكُمْ رَسُولٌ مِّنْ أَنْفُسِكُمْ عَزِيزٌ عَلَيْهِ مَا عَنِتُّمْ حَرِيسٌ عَلَيْكُمْ بِالْمُؤْمِنِينَ رَعُوفٌ رَحِيمٌ Sizlerge şunu deyip bir peygamber geldi ki, bu peygamber sizlerden sadır buladigan yaxshiliklardan juda ham quvonadi. Ammo sizlarga yetadigan bir og'ir qiyinchilik, mashaqqatlik bo'lsa, bundan juda ham og'ir isrofga tushadi. Shunaqa bir rahimlik, juda ham mehribon payg'ambar sizlarga payg'ambar bo'lib keldi deb Alloh taolo o'zi ta'riflagan. Demak, ummatlarini hech qachon bir yomonlik ko'rishligini payg'ambar alayhissalom istamaydigan ummatlariga shunaqa bir rahim, shafqatlik, mehribon zot edilar. Hatto ki yana bir hadislarda aytadilar ki, mening hayot bo'lib yashab turishligim sizlarga qanchalik yaxshi bo'lsa, meni vafot etishim ham sizlarga yaxshilik. Qanday qilib? Tirikligim meni sizlar mana agar hayotlik vaqtlarda sahobalar hamma masalalarda Rasulullohga murojaat qilardilar. Rasululloh bilan ham suhbat bo'lib sahobiy bo'lish darajasiga erishib martaba topdilar. Qancha-qancha yaxshiliklarga saodat asri kishilari bo'lib shunga musharraf bo'ldilar. Hattoki aytganimizdek o'sha davrni g'ayri dinlari ham, boshqa mushriklari ham Rasulullohning marhamatlari tufayli ommaviy balodan, Allohning azobidan omon qoldi. Demak, bu tirikliklari hamma uchun birdek yaxshi ekanlik bo'lsa, men vafot etganimdan keyingi yaxshiligi shuki, sizlarni qilayotgan hamma amalinglarni Alloh taolo menga qabrda yotgan bo'lsam ham menga ko'rsatib turadi. Agar sizlardan bo'layotgan, sodir bo'layotgan yaxshi amallarni ko'rsam, Allohga hamd aytaman. Mana meni ummatim mendan keyin og'ishmay, men ko'rsatgan to'g'ri yo'lda turibdi deb Allohga hamd aytib turaman. Ammo sizlardan o'sha yo'ldan og'ish, gunoh, ma'siyat, xato sodir bo'lsa, Alloh taolo menga ko'rsatganda sizlarni haqiqlarga Alloh taolo men duo qilib turaman. Istig'for aytaman. Sizlarni gunohlarini kechirishligini Allohdan so'rab turaman. Mana bu sizlar uchun yaxshilik dedilar. Ya'ni biz xatokor, gunoh ma'siyat qilib tursak, payg'ambar alayhi salatu vasallam shunchalik bizga shafqatlari bilan Alloh ko'rsatsa shu amalimizni haqimizga duo qilar ekanlar biz bilmagan holatda. Payg'ambar alayhi salomning duolari ijobat. Bizni haqimizdagi qilgan duolari ijobat ekanki, Allohim shu ummatimning gunohini kechirgin deb duo qilib turar ekanlar. Demak, bu biz uchun katta bir yaxshilik. Rahmat ustoz, juda ham chiroyli kirish bo'ldi mavzuyimizga. Keyingi savolimiz mehr shafqatni, ya'ni mehr oqibatni inson avvalo kimlardan boshlash kerak? Albatta, mehr ham bu dinimiz buyurgan insonlar o'zgalarga ko'rsatish kerak bo'lgan yaxshi bir xislat, yaxshi bir fazilat. Ayniqsa mu'min musulmon odamlar ana shunday Allohni go'zal ism sifati bo'lmuş o'sha rahmat yoki rahmon, rahim kabi sifatlariga ega bo'lish kerak. Payg'ambar alayhisolatu vasallam taxallaqu bi axloqillah, Alloh taoloning xulqi bilan xulqlaninglar deganlar. Qarang, Alloh taolo qanchalik bandasiga mehribon,
bandasiga shunchalik mehribon, o'z yaratgan mavjudot mahluqotlariga shunchalik mehribonki, Allohdan boshqa hech kim unchalik mehribonchilik ko'rsata olmaydi. Insonlarga ham xuddi shunday. İnsanlarga ham, hattoki bizni otamiz, onamiz ham ko'rsata olmaydigan darajadagi mehr shafqatdan biz bahramanmiz. Agar farzand ota-onasini gapini ikki qilsa, otasini aytganini qilmasa, darro marhamatini darg tutadida. Bir narsa olib beraman deb va'da qilgan bo'lsa, gapiga kirmaganligi uchun o'sha narsani qilib bermayman deydi. To'g'rimi? Nima uchun? Sababi o'sha uni mehrivonchiligi cheklanganda. Yaxshilik ko'rsa, yaxshilik beradi. Yaxshilik ko'rmasa, mehrivonchiligini qizg'anadi. Alloh taolo unday emas. Alloh taolo mehribonmi? Allohni tanimayman. Alloh asrasin. Allohga dushmanchilik qilib turgan dushmaniga ham mehrivonchiligini qiladi. Rizqini beradi, umrini beradi, butun dunyodagi ne'matlarini hammasini to'kib solib beraveradi. Qizg'anmaydi, olib qo'ymaydi. To'g'ri, u bilmaganligi uchun bu unga rahim shafqat ma'nosida emas. U o'shandan bir aldanib yuraverishligi uchun bo'lishi ham mumkin. Lekin Alloh taolo shunday zotki, uni rahmatini chek-chegarasi yo'q. Ana shu chek-chegarasi yo'q bo'lgan rahimlik zotni rahmatidan biz ham nasiba olib, biz ham o'zgalarga rahim shafqatini ko'rsatishligimiz dinimizning talabi. Albatta, biz uchun eng birinchi rahim shafqat berishimizga loyiq bo'lgan zotlar kim desek, ota-onamizda. Alloh taolo Qur'onda buyurgan-ku ota-onaga yaxshilik qilish haqida, to'g'rimi? Vaqur robbirhamhuma kama robbayani sagira vaqfid lahuma janahadh-dhull minar-rahmati deydi Alloh taolo. Ota-onangga shunchalik bir rahmat qanotlaringni oyog'iga poyandoz qilgin deydi. Mana shu yerda ham Alloh rahmatni, ya'ni o'sha farzandning mehribonchilik, rahim shafqatlik eng go'zal fazilatini ota-onaga ko'rsatish kerakligini Alloh buyuryapti. Bu Allohning amri. Qanotlaringizni, rahmat qanotlaringizni ota-onangizni oyog'iga poyandoz qiling. Ya'ni ularga shunday bir mehrli, shafqatli bo'lingda, yana Allohdan Allohning rahmatini ham so'rang. Allohim, menga ham ular yoshlik vaqtimdan mehr shafqat ko'rsatib, voyaga yetkazib katta qilganidek, sen ham ularga o'zingni rahmatingni ato etgin deb duo qilinglar deb Alloh Qur'onda buyuryapti. Demak, biz uchun birinchi navbatda o'sha rahim, shafqat, mehr, muhabbat ko'rsatishimiz kerak bo'lgan zotlar bizni dunyoga keltirgan otalarimiz, onalarimiz hisoblanadi. Endi u ota-onalarimiz oldimizda, huzurimizda bo'lsa, yana nur ustiga nur. Ularning xizmatini qilamiz, duosini olamiz, roziligini topamiz. Farzandlik o'sha mehr, muhabbatimizni har holatda, demak, izhor qila olamiz. Ammo o'tib ketgan bo'lsa-chi ular? O'tib ketgan, vafot etib ketgan bo'lsalar ham biz o'sha mehrimiz, shafqatimiz o'laroq ularning haqiga duo qilish bilan ularga rahim shafqat ko'rsatishimiz kerak. Xuddi mana oyatda Allohdan ularga rahim, rahmat, o'zingni rahmatingga olgin ularni. Rahim shafqat qilgin. Gunohlarini o'zing kechirgin. Xatolarini bizni boqamiz deb, bizni voyaga yetkazamiz deb qaysi yo'lda qoqilib, qaysi yo'lda bir xatoga yo'l qo'ygan bo'lishi mumkin, lekin hammasi ham biz farzandlarga mehr shafqat o'laroq qilishgan shu ishni. O'zing bergan o'sha mehr shafqat tufayli bular hamma narsaga rozi bo'lib, o'zlariga ziyon bo'ladigan, hatto gunoh bo'ladigan ishga ham gohida qo'l urib, shu farzandlarini kamolni islashganmi? Alloh taolo shu biz uchun qilgan sa'y harakatlarida sodir etgan gunohlarini o'zing mag'firat qilgin, rahmatingga olgin deb duo qilishlik bu farzandning zimmasidagi burchi. Rahmat ustoz, juda ham bir ajoyib, mazmunli, har tomonlama manfaatli suhbat bo'lyapti. Bizda hozir bir hadis sharhi sahifasiga ham navbat yetib keldi. Shuni birgalikda tomosha qilsak-da, yana suhbatimizni davom ettirsak. Rasululloh sallallohu alayhi va sallamning odamlarni o'zaro mehribon bo'lishga chorlagan, ushbu fazilat ortida esa cheksiz mukofot borligini anglatgan hadislari ko'p. Mavzu borasidagi hadislarni o'qib chiqayotganimda bir hadis e'tiborimni tortdi. Rasululloh sallallohu alayhi va sallam rahimlilarga rahmon ham rahim qiladi. Yerdagilar rahim qilinglar, osmondagi zot sizlarga rahim qiladi, deya marhamat qiladilar. Yana bir hadisda esa ushbu hadisning davomi sifatida rahim qilinmaganga rahim qilinmaydi, deyiladi.
Ha azizler, hakikatta hem bu hadiste bugünkü konumuzda biz üçün en zarur bo'lgan cihatını Resulullah aleyhisselam takitle buddeler. Yerdagilarga rahim qilgan insongina Allohning rahmatiga sazovor bo'ladi. Yerdagilarga rahim qilishlik eng avvalo kimlarga bo'ladi? Silai rahimni uzishligi mumkin bo'lmagan insonlar. Aka-uka, opa-singil, amma-xola, yoinki bo'lmasa qiyomatli qo'shni, mana shularga rahim qilgan inson Allohning rahmatiga sazovor bo'ladi. Bu hadisda bir-birlarimizga rahmdilli bo'lishlikka targ'ib qilishlikni bugungi kundagi eng dolzarb ba'zi jihatlarni eslab o'tsak. Kelinlar, Qur'onda oyat yo'q, qaynona qaynotani xizmatini qilishlikka kelin majbur emas deyishyapti. Alloh saqlasin. Biz qachonki bir insonga rahmdillik ila xizmatini qilar ekanmiz, boshqalar bizning xizmatimizni qiladi. Qachonki biz biron bir insonga mehribonlik qilar ekanmiz, boshqalar bizga mehribonlik qiladi. Ana shu kelinlar qachondir o'zi kelin olganda kelini mana shu gapni aytib, ko'ngliga og'ir botib, xizmatini qilmaganda o'zini xatosini tushunib yetadi. Ammo u payt kech bo'ladi. Bugungi kunda ishxonalarda bo'lsin, yoinki aka-ukalarning o'rtasida bo'lsin, yoinki do'stlar orasida bo'lsin, qanchalik bir-birimizga rahim qilyapmiz? Qanchalik bir-birlarimizni yaxshi tomonlarini eslab, unga bo'lgan hurmatimizni ziyoda bo'lishlikka harakat qilyapmiz? Yoinki ba'zi bir insoniylik nuqtai nazardan qilingan, insoniylik jihatdan qilingan xatolarni eslab, unga rahim qilishni o'rniga qahr qilib qo'ymayapmizmi? Yoinki zulm qilib qo'ymayapmizmi? Atrofdagilarga rahmdillik bo'lishlik ila haqning rahmatiga sazovor bo'lishlikni anglab yetsak, bu hadisning mazmunini, bu hadisning mohiyatini anglagan bo'lamiz. Xalq orasida yuramiz. Ota-onasiga rahim qilganlarini biri ikki bo'layotganligini, ota-onasi aka-ukalariga mehribon bo'lganlarini ishi yurishayotganligini guvohi bo'lamiz. Kim ota-onasiga rahim qilar ekan, kim aka-uka qiyomatlik qo'shinlariga mehribon bo'lar ekan, shu insonni har doim oilasida fayz, topganida baraka, mehnatida samara bo'ladi. Shu o'rinda bugungi kundagi bo'layotgan holatlardan bir misolni eslab o'tsam. Yarashtiruvda bir holatni guvohi bo'ldik. Kuyov da'vo qilyaptiki, "Meni xotinim ota-onamni hurmat qilmay qo'ydi. Shuning uchun men ajrashaman" degan da'voni qildi. Haligi o'rtadagi bolalarni jovdirashini ko'rib, Alloh qalbimga bir gapni soldi. Kuyovga aytdimki, "Ayb sizni o'zingizda" dedi. Oilani buzilishligiga ham, xotiningiz ota-onangizni hurmat qilmasligiga ham siz o'zingiz aybdorsiz dedim. Kuyov taajjublanib, "Nimaga unaqa deyapsiz?" dedi. Kuyovga savol berdimki, "Ayolingiz birinchi kelganda ota-onangizni xizmatini qilib, hurmatini qilib, izzatini joyiga qo'ydimi?" dedi. "Ha, qo'ydi" dedi. "Nima uchun shu narsani davom etkazdirmadi?" "Chunki xotiningizni oldida ota-onangizni qalbiga og'ir botgansiz, hurmatsizlik qilgansiz. Uni ko'rgan ayol shu narsani qilsam bo'lar ekan degan tushunchaga kelib, sizdan ko'ra o'tqizibroq qo'ygan bu borada. Ana shu narsa ota-onangizni farzand o'ziniki bo'lganligi uchun sizni gapirgan gapingizni unutgandir. Lekin kelin bo'lganligi uchun ota-onangiz gapirishgan. Natija shu. Bu yerdagi asosiy sabab, asosiy aybdor o'zingiz" dedim. Haligi joyda kuyov o'ylanib qoldi-da, "Domla, xatoimni tushundim" dedi. Aslida ham shu. Bugun biz kelinlarimizni, yoinki qizlarimizni, ota-onalarini va qaynona qaynotalarini hurmat qilishligi uchun eng avvalo kuyovlar va o'g'illar kelinning oldida ota-onani hurmatini, ehtiromini o'z o'rnida ado etib bilishlik kerak.
Qadrli teletomoshabinlar, Ziyo Media Markazi tomonidan tayyorlangan E'tiqod mustahkamligi yo'lida ruknidagi Islom mehr shafqat dini deb nomlangan mavzudagi suhbatni tomosha qilmoqdasiz. Hozirgina yuqorida O'zbekiston Xalqaro Islom Akademiyasi talabalari va ahli ilm ustozlar ishtirokida tayyorlangan bir hadis sharhi sahifasini tomosha qildik. Ustoz, bu mavzu haqida qancha ko'p gaplashsak shuncha yaxshi va ozlik ham qiladi, chunki aytganingizdek juda ham dolzarb bo'lgan, hatto hayvonot olami bo'lsin, jamoat olami bo'lsin, umuman insoniyat olami bo'lsin, barcha-barchasida zarur bo'lgan, o'ta muhim bo'lgan mavzulardan biri bu. Ayni shu ma'noda bugungi mavzu borasida O'zbekiston Xalqaro Islom Akademiyasi ta'lim olayotgan yana bir talabamizning fikr-mulohazalarini tinglasak nima deysiz, ustoz? Yaxshi bo'ladi. Unda taklif qilamiz. Ustoz, mana faol talabalarimizdan Yosinxon ham kelib suhbatimizga qo'shildi. Ijozat bersangiz, bu kishini ham bir so'zlarini olsak. Assalomu alaykum, hurmatli ustoz. Va alaykum assalom. Hozirda o'zingiz bilganingizdek Islom akademiyasida tahsil olmoqdaman. Sizdan fursatdan foydalanib, men va men qator talabalarning haqqiga duo qilishingizni, ularni ta'limlariga rivoj tilab bir iltijo qilishingizni so'rab qolaman. Allah Teala ilmimizni ziyoda qilsin. Kelajakda mana shunday ilmi ma'rifat, ziyo tarqatish yo'lida ko'plab xayrli ishlarni qilishligingizni Alloh o'zi muassar aylasin. Rahmat ustoz. Ustoz, agar izn bersangiz, Alloh Taoloni tavhidi bilan ustozlarimiz sabab bo'lib o'rgangan ba'zi hadislarimiz bor. Shu hadislarni aytib bersak. Abu Hurayra radhiyallohu anhu dan rivoyat qilinadigan ajib bir hadis sharif bor. Unda janobimiz Rasululloh sallallohu alayhi va sallam latif so'zlarni aytadilar. Hadis matnida shunday keladiki, kim bir mu'minning birgina dunyoviy tashvishini aritsa, Alloh haq subhanahu va taolo uni qiyomat kunidagi tashvishlaridan birini aritadi. Kim qiynalganga yengillik yaratsa, Alloh haq subhanahu va taolo unga dunyoyu oxiratida yengillik yaratadi. Modomiki banda birodarining yordamida ekan, ya'ni unga yordam berishlik maqsadida shu amalni ustida qoyim turar ekan, uning yordamchisi Alloh taolo bo'ladi degan ekanlar. Ushbu hadisni Imom Muslim keltirganlar. Bu hadisni qancha ko'p bora o'qisak, Alloh haq subhanahu va taoloni biz bandalariga naqadar ko'p mehribon ekanligini shunchalik chuqur anglab boramiz. Endi yana bir zikr qilmoqchi bo'lgan, aytmoqchi bo'lgan hadisim bu mavzu yuzasidan eng yaxshi amal qaysi degan savolga javob o'laroq keladi. U ham bo'lsa Umar ibn Hattob radhiyallohu anhu dan rivoyat qilinadi. Umar ibn Hattob radhiyallohu anhu ga Rasulimiz alayhi salatu vasallam aytdilarki, amallarning eng yaxshisi bu mu'min kishini xursand qilishdir. Uni yedirib ichirasan, kiydirasan yoki boshqa hojatini chiqarasan dedilar. Mu'min kishi bu amallarni bajarishlik bilan albatta ajr oladi. Savobi mukofotga ega bo'ladi inshaalloh. Lekin bundan ham ulug' bir ne'mat Alloh taborakta va taoloning madadi va ko'magiga musharraf bo'ladi. Alloh taborakta va taoloning rahmatiga noil etilar ekan. Shuni ustozlarimiz o'rgatishganda mu'min birodarlarimizga bo'lgan mehrimiz, shafqatimiz yana ham ortada. Ustoz, mana sizdan bir narsa fursatdan foydalanib so'ramoqchi edim. Mana shu holni, birodarlarimizga bo'lgan mehri shafqatli holni doimiy saqlab turishlik uchun nima qilishimiz kerak? Axir sahobalar ham Rasulimiz alayhissalotu vasallamga, "Yo Rasululloh, sizning huzuringizda bo'lsak erib ketamiz. Lekin sizning huzuringizdan chiqqanimizdan keyin, tashqariga chiqqanimizdan keyin yana eski holatimizga qaytganday bo'lamiz" deb so'rashganda, shuning uchun botindim ustoz, mana shu savolni sizdan so'ramoqchi edim. Avvalo sizga rahmat. Mana shunchalik payg'ambar alayhisolatu vasallamning hadislariga muhabbat qo'yib, ayniqsa mana bu hozir aytganingizdek Rasulullohni Alloh mehribon qilib, rahim shafqatli qilib yubordi. Ketida Allohning o'zining rahmati turibdi. Kimga yaxshilik qilsangiz, albatta Allohning rahmatiga noil bo'lish bor ekan deb juda ham buni yaxshi to'g'ri tushunib, hayotingizda shu narsani bir o'zingiz uchun juda ham bir asosiy g'oya qilib olganligingiz insonni quvontiradi.
ulamolardan birlari aytadilarki, Alloh subhanahu va taolo bandasiga o'sha bandasini Allohni boshqa xaloqlarga qilgan muomalasiga qarab muomala qiladi. Biz Allohning mahluqotlariga qanday muomalada bo'lsak, Alloh bizga shunday muomala qilar ekan. Payg'ambar alayhisolatu vasallamni bir hadislari ham borki, irhamu man fil ardi yarhamkum man fis sama. Yer yuzidagi xalqlarga rahim qilinglar, shunda osmondagi zot sizlarga rahim qiladilar. Yer yuzidagi xalq kim? Hozir aytganimizdek, bizni ota-onamizdan tortib, atrofimizdagi insonlardan tortib, butun borliq, hayvonot va jamoat, hech bir narsa bizni rahim shafqatimizdan yiroqda, chetda bo'lmasligi kerak. Chetda bo'lmasligi kerak. Biz qo'limizdan kelgan shu atrofdagi narsalarga yaxshilik nazari bilan qaraylik. Hech bir narsada bir yomonlik axtarmaylik, yomonlik istamaylik. Hattoki o'sha mana Rasululloh haqlarida gapirdikki, o'zlariga ochiqdan ochiq dushmanlik qilib turganga ham la'nat o'qmadilar. Doibat qilmadilar. Hattoki farishta kelib, "Ya Rasululloh, bir og'iz so'zingiz, buyuring, Alloh taolo meni yubordi. Agar siz qil desangiz, hozir shu gumroh qavmni hammasini tog'ning ostida qoldirib parchalab tashlayman" degan joyida Rasululloh aytlarki, "Allohumma hdi qawmi fa innahum la ya'lamun." Allohim, bu qavmni meni bilmagan holatda qilyaptilar. Bilganlarda bunday qilmasdilar. Shuning uchun sen bularga azob emas, balki hidoyat bergin deb duo qilganlarida farishta tan berdi. Alloh taolo sizni bejizga وَمَا أَرْسَلْنَاكَ إِلَّا رَحْمَةً لِلْعَالَمِينَ sizni butun olamlarga rahmat qilib yubordik deb bekor aytmagan ekan. Mana men o'zim shunchalik bundan ortiq bo'lishi mumkin bo'lmagan bir azob uqubatni berayotgan qavmga ki siz yaxshilik istab duo qildingizmi, bundan ortiq rahm shafqat bo'lishi mumkin emas deb tan berdi. Shuning uchun biz Alloh taoloning rahmatiga noil bo'lishligimiz uchun biz rahm shafqat ko'rsatishimiz kerak ekan. Rahm shafqat ko'rsatishligimiz u har insonni, mana hozir siz ham hadisda chiroyli keltirdingiz, kimnidir bir mushkulini oson qilsagan o'sha rahm shafqat, og'irni yengil qilsagan, bir odamni ko'ngliga bir xursandchilik kiritsak, bir tashvishini aritsak, to'g'rimi, bir insonga, insonmi boshqa hayvonotmi, shunga chin ko'ngimizdan yaxshilik istab muomala qilsak, o'sha rahm shafqat. Albatta bu ishlar javobsiz qolmaydi, aksincha bu bir necha barobar bo'lib Alloh taolodan bizga qaytadi. Muhtaram ustoz, avvalambor sizga ham, xolamisi Yosinxonga ham rahmat aytamiz, minnatdorchilik bildiramiz. Yosinxon, ustoz aytganlardek juda ham bir chiroyli ishtirok qildingiz. Alloh taolodan kelgusidagi ilmiy ishlaringizda, faoliyatlaringizda muvaffaqiyat tilaymiz. Xudo xolasa keyingi ko'rsatuvlarda uchrashguncha salomat bo'ling. Rahmat yana bir bor. Sog' bo'ling. Rahmat. Bizni tomosha qilayotgan qadrli til tomoshabinlar, e'tiqod mustahkamligi yo'lida ruknidagi Islom mehr shafqat dini deb nomlangan ko'rsatuvni tomosha qilmoqdasiz. Navbat kitobxonlikka chorlovchi Javondagi javohir sahifamizga ham yetib keldi. Ustoz, birgalikda ushbu sahifani ham tomosha qilsak-da, yana suhbatimizni davom ettirsak. Taniqli ulamo Homidjon qori Ishmatbekovning dolzarb mavzudagi kitobi Islom ma'rifat dini deb nomlanadi. Kitobga kiritilgan maqolalar, mavzusi hamda ularda ko'tarilgan masalalarning qiziqarli, ishonchli bayon etilgani, ochiq-oydin hujjatlar bilan dalillangani bilan ajralib turadi. To'plamning ahamiyatli jihati muallif ilm, olimlar, Ramazon, Tavba, Mavlid, Rasulullohga muhabbat, Qur'on qissalari, sabr, duo, qurbonlik, zakot, sadaqa, oila, taloq, qiyos ilmi kabi mavzularni yoritishda Qur'oni Karim oyatlari va hadisi shariflar, hikmatlar, ulamolar so'zlari ila daqiqlik bilan atroflicha tushunarli holda bayon etadi. Ushbu kitob o'quvchini hayotni ilmu ma'rifatsiz tasavvur qilib bo'lmasligini tushunib yetishga undaydi. Zero ma'rifat bandaning ikki dunyosini yorituvchi nur.
İslami marifat vasıtasıyla biz dünya ve ahiretimiz necatı sarı yol topamız. Şu marifat orkali Rabbimizni, onun kudretini, mahlukatlarını tanıyımız. İlahi kelamning hikmetini, barinki bütün dünyanı engileyimiz. Ana shunday ma'rifatdan bahramand bo'lgan ariflar jamiyatida nafaqat insonga, balki hayvonotga, butun jonli va jonsiz mavjudotga go'zal muomalada bo'linadi. Chunki ma'rifatli insongina hayotdagi o'z o'rni va vazifasini anglaydi. Kitobni varaqlash mobaynida unda bugungi kunda dolzarb ahamiyat kasb etadigan mavzular yuzaga kelayotgan muammolarning yechimi bayon etilganiga guvoh bo'lasiz. Xususan kitobning 3-chi bo'limida mo'minning hojatini chiqarish ulkan savobli amal. Boylarning molida faqirlarning haqqi bor. Alloh muhsinlarni sevadi. Bebaho ne'mat kabi mavzular atroflicha yoritilgan. Ustoz, bugungi kunda mehr shafqat mavzusi haqida so'z ochilganda albatta oilada farzandlarga nisbatan, ayniqsa erkak kishining o'z ahli oilasiga nisbatan, ayoliga nisbatan mehr shafqatli bo'lishligi mavzusi juda ham bir bugungi kun tili bilan aytganda trendga chiqdi. Ya'ni ota farzandi bilan muomala munosabatda va ahli ayoli bilan bo'ladigan muomala munosabatda aynan mehr shafqat doirasida qanday yo'l tutish kerak? Va bunda jaholatga qarshi ma'rifat degan ulug'vor g'oyadan kelib chiqqan holda yondashsak. Albatta, oilada ham asosiy oilani ahilligi, xususan er-xotin o'rtasidagi, qolaversa farzandlar o'rtasidagi ahillikni negizida ham shu mehr, shafqat turadida. Boringki o'sha ota farzandini tarbiyalash borasida agar qattiq gapiradigan bo'lsa, tanbih beradigan bo'lsa, dakki beradigan bo'lsa, u uni yomon ko'rganligidan emas, mehridan, shafqatidan. Shu kelajakda farzandi qoqilmasin, yaxshi inson bo'lsin, kamoliga yetsin degan ma'noda o'rni kelganda shunday bir tanbih berib, odob berish, odobga chaqirishlik ham kerak bo'ladi. Lekin ikkinchi tomondan o'sha mehr asosida bo'lish kerak bu. Chunki o'sha eskilarimiz aytadiki, farzand tarbiyasida bir ko'zda mehr, bir ko'zda qahr bo'lsin. Qarang, ikkala ko'z mehr bo'lib ketsa ham bo'lmas ekan. Juda yumshoq qilsin. Juda mehrni haddan tashqari berib yuborsa, ertaga u farzandlar buni suiiste'mol qilib katta bo'lgandan keyin xudbin bo'lib qoladi. Ota-onasini mensimaydigan bo'lib qoladi. Shuning uchun o'rni kelganda tarbiyaga chaqirishligan bu mehrdan. Qolaversa, mana payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallamni o'zlarini hayotlaridan namunaki qanchalik darajada nabirlarini suyib, erkalab, bag'rlariga olib, o'pib, quchib mehribonlik ko'rsatardilar-da. Chunki mehr ko'rsatgan odamga boshqa odamlar yopishib kelaveradi-da. Shunda bir o'tirib nabiralarini quchib, o'pib tursalar, bir Aqro ibn Habis degan sahobiy o'tirgan ekan, ko'rib hayron qoldi. Ey Rasululloh, meni uyimda bunaqa bolalardan 10 tasi bor. Lekin shu paytgacha birorta bolamni peshonasidan ham o'pmaganman. Degan edilar, Rasululloh aytdilarki, unda sani qalbingda mehr yo'q ekan. Mehr bermagan bo'lsa, men nima qilay dedilar. Mehr ko'rsatsang, mehr ko'rasan dedilar-da. Chunki o'sha farzandiga, oilasiga mehr ko'rsatishligi ertaga uni o'sha mehr bilan javob qaytarishligiga sabab bo'ladi. Endi farzandlarni haddan tashqari, demak, o'sha er-xotin avvalo o'rtada mehr bo'lmasa, bir-biriga demak, jabr, zulm qiladigan bo'lsa, bunday ota-onani ko'rib katta bo'lgan farzandlar ham mehr shafqatdan yiroq bo'ladi-da. Muqul shunaqa yomonlik, jabr, istam istaydigan farzandlar bo'lib qoladi. Nafaqat u oilasiga, balki ertaga jamiyatga qo'shilganda ham jamiyatdagi notinchliklarga sabab bo'lib qolishi mumkin. Shuning uchun oilada birinchi navbatda o'zaro hurmat, mehr, oqibat bo'lishligi bu dinimizni talabi hisoblanadi. Muhtaram ustoz, avvalambor bugungi tashrif uchun, yuqoridagi mazmunli suhbat uchun minnatdorchilik bildiramiz. Alloh subhanahu va taolodan
olib borayotgan barcha xayrli faoliyatlaringizda, ayniqsa mashaqqatli mehnatingizda o'zidan ko'mak va yordamlar so'rab qolamiz. Muhtaram muxlislar, e'tiqod mustahkamligi yo'lida dasturimizning navbatdagi soni ham o'z nihoyasiga yetmoqda. Oldinda Ziyo Media Markazi ijodkorlari tomonidan ziyorat turizmi yo'nalishi tayyorlangan sahifa sizlarni kutmoqda. Men esa siz bilan shu nuqtada xayrlashaman. Kelgusi ko'rsatuvlarimizda yana diydor ko'rishguncha xayr, salomat bo'ling. Vassalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Buxoro hayrat va mo'jizalar makoni. Asrlar davomida tarixning turli sinovlardan o'tgan bu shahar va unda qad rostlagan qadimiy obidalar, osori atiqalar, yodgorliklar hammani o'ziga maftun etadi. Buyuk o'tmishdan bugungi avlodlarga meros bo'lib qolgan shunday obidalardan biri Masjid-i Kalondir. Bu masjid to'rt burchakli sahnga ega. Uning keng hovlisi atrofini gumbazli ayvon o'rab turadi. Yaxlit ko'rinishdagi masjid binosining 208 ustunga tayangan 288 gumbazchasi bor. O'ziga xos mahobatli ko'rinishga ega ustunlarga keyinchalik murabba tarixli poyustunlar o'rnatilgani uni yanada salobatli va ko'rkam qilib ko'rsatadi. Hovlining to'rt tomoni markazida naqshinkor peshtoqlar bor. Sharqdagi tashqi tomonga qaragan ulkan peshtoq mahobati va muhtasham bezagi bilan alohida ajralib turadi. Ushbu peshtoq milliy an'ana va urfga ko'ra bezatilgan turli naqshlar nafisligi, ranglarning o'zgacha jilosi insonni hayratga soladi. Masjid-i Kalonning bosh fasadi xuddi kun chiqishini kutayotgandek sharq tomonga qaragan. Turfa mozaika bilan pardozlangan masjid peshtoqi biroz balandda joylashgan. Peshtoqqa an'anaga muvofiq oyatlar, milliy naqshlar, nafis va go'zal bezaklar bilan ishlov berilgan. Ranglar mintaqaga mos va mukammal tanlangan. Masjid hovlisiga bir necha pog'onali zinadan kiriladi. Hovlining ichki tarafida ikkita moviy gumbaz joylashgan. Masjid-i Kalon 1997 yil Buxoroning 2500 yilligi munosabati bilan shahardagi barcha obidalar qatorida to'liq qayta ta'mirlandi. Bugunga kelib, Yangi O'zbekiston hukumatining tashabbusi bilan sayyohlar uchun qulayliklarga ega zamonaviy infratuzilma yaratildi. Masjid-i Kalon UNESCO tashkiloti tomonidan Butunjahon yodgorliklari ro'yxatiga kiritilgan.